Hozirgina Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Kun tartibidan 5 ta masala joy oldi va shu munosabat bilan bugun matbuot anjumani o'tkazishga qaror qildik va ruxsatingiz bilan anjuman spikerlarini tanishtirib o'taman. Zaniddin Mahamatovich Nizam Hajayev, Markaziy saylov komissiyasi raisi, Bahrom To'lqinovich Qo'chqorov, Markaziy saylov komissiyasi raisi o'rinbosari hamda Xudoyor Teshayevich Mamatov, Markaziy saylov komissiyasi kotibiyati rahbari. Shuningdek, tadbirda siyosiy partiyalar, ekspertlar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishmoqda. Marhamat Zaniddin Mahamatovich, komissiya majlisida ko'rilgan masalalar bo'yicha jamoatchilikka hamda ommaviy axborot vositalariga axborot berishingiz mumkin. Rahmat. Katta rahmat, Jaloliddin. Bugungi anjumanimiz ham juda dolzarb masalaga bag'ishlangan. Avvalambor, assalomu alaykum. Hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, qadrli mehmonlar, muhtaram xonimlar va janoblar, men mamnuniyat bilan barchangiz bilan yana matbuot markazimizda sog' eson omonlikda ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman va ijozatingiz bilan bugungi majlisimizda Markaziy saylov komissiyasida ko'rib chiqilgan masalalarni muhokamasiga o'tishdan oldin majlisda ko'rib chiqilgan masalalar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam. Undan keyin savol-javoblarga o'tsak bo'ladi. Ma'qulmi hammaga? Ma'qul. Bugungi bo'lib o'tgan Markaziy saylov komissiyasining majlisi 2021 yilgi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovidagi muhim bosqichlardan biri. Markaziy saylov komissiyasining shu yil 11 sentyabr va bugun 14 sentyabr kunlari siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari ishtirokida o'tgan majlisida O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarni ro'yxatga olishga doir masalalar batafsil ko'rib chiqildi va tegishli qaror qabul qilindi. Xabaringiz bor, komissiyamizning 11 sentyabrdagi bo'lib o'tgan majlisida O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasidan Alisher Keldiyevich Qodirov hamda O'zbekiston ekologik partiyasidan Narzullo Naimovich Ablamurotov O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod etib ro'yxatga olingan edi. Markaziy saylov komissiyasining hozirgina yakunlangan majlisida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Maqsuda Azizovna Varisova, O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Bahrom Abdurahimovich Abduhalimov, Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod etib ro'yxatga olindi. Avvalo ushbu anjumanda ishtirok etayotgan siyosiy partiyalar vakillarini mazkur partiyalarning ko'rsatgan nomzodlar O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod etib ro'yxatga olinganligi bilan yana bir bor samimiy tabriklayman. Ayni paytda mazkur partiyalarni qo'llab-quvvatlovchi saylovchilar imzolarini pandemiya tufayli yuzaga kelgan murakkab sharoitga qaramasdan saylov qonunchiligi talablariga binoan to'plash va Markaziy saylov komissiyasiga belgilangan muddatda taqdim etishda faol ishtirok etgan 5 ta siyosiy partiyaning barcha faollariga ham o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Ushbu jarayon yangi O'zbekiston sharoitida elektorat o'rtasida siyosiy partiyalarning faolligi va nufuzi sezilarli darajada oshganidan xalqimizning saylovchilarining siyosiy madaniyati yanada yuksalib, vatan taqdiriga va mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik tuyg'usi, saylovlarga va kelajakka ishonchi mustahkamlanib borayotganidan dalolatdir desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bu yuksak ishonch zamirida mamlakatimizda barcha sohalarda demokratiya, adolat va tenglik tamoyillarini ta'minlashga amalda qaratilayotgan doimiy e'tibor mujassamdir. Prezident sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq barcha jarayonlar ochiq-oshkora, halol va shaffof umum e'tirof etilgan standartlar va eng maqbul amaliyotlar mamlakatimizning saylovlar sohasidagi majburiyatlariga binoan o'tkazilayotganligiga
O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod ko'rsatish va nomzodlarni ro'yxatga olish bo'yicha yakunlangan g'oyat mas'uliyatli jarayon bunga misoldir. Bugungi O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarga tegishli guvohnomalar topshirilishi ham guvohnomalarni siyosiy partiyalarning vakolatli vakillariga bugun mana shu yerda amalga oshiramiz. Hurmatli matbuot anjuman ishtirokchilari, saylov kodeksiga binoan endilikda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar o'zlarining ishonchli vakillarini ro'yxatga olish to'g'risida Markaziy saylov komissiyasiga taqdimnoma kirita boshladilar. 20 sentabrdan siyosiy partiyalar va prezidentlikka nomzodlar o'zlarining saylov oldi tashviqoti kampaniyasiga kirishishadi. Komissiyamizning bugungi majlisida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ishtirok etadigan xorijiy kuzatuvlarni qatnashlari, ya'ni ularni akkreditatsiyadan o'tkazish masalasi ham ko'rib chiqildi. Shuningdek, ommaviy axborot vositalari vakillarining navbatdagi guruhi akkreditatsiyadan o'tkazildi. Shu kungacha akkreditatsiya qilingan jami xorijiy kuzatuvchilar soni 20 nafardan oshib ketdi. Bu jarayon hali davom etadi. Bugun majlisda ham bunga alohida e'tibor qaratdik. Ommaviy axborot vositalari vakillarining saf ham kengayib boradi. Bugungi o'tkazilgan akkreditatsiyadan o'tkazilganlarni qo'shib sanaydigan bo'lsak, 930 nafardan oshib ketdi. Bu jarayon ham davom etadi. Biz juda ham xursandmiz. O'tgan saylovlarga nisbatan bu yil bu saylovlarda o'tkazilayotgan kuzatuvchilarning soni, qiziqishlar va ommaviy axborot vositalari vakillarining demak murojaatlari ancha ko'p. Mana bugun majlisimizda muhim axborot berildi. Mana shu kungacha prezident saylov O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik borasida olib borayotgan qonun va nizomlarni targ'ibot qilish, uchrashuvlar o'tkazish, yoshlar bilan xullas aholini xabardorligini oshirishda 2000 dan ziyod maqolalar, chiqishlar, uchrashuvlar, davra suhbatlari, ayniqsa yoshlarimiz bilan bo'lgan suhbatlar, yoshlarimizda bunga bo'layotgan qiziqishni kuzatib boryapmiz. Bu esa mana shu ommaviy axborot vositalari vakillarining samarali mehnati deb o'ylayman. Bu jarayon davom etadi. Markaziy saylov komissiyasi, men har gal uchrashuvlarimizni aytaman, eshigimiz ochiq. Biz transparent muloqotga va mana bu yilgi o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining adolatli, shaffof va qonun doirasida umum e'tirof etilishini istaymiz va bunga o'ylaymanki, sizlar bilan birgalikda xudo xolasa erishamiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Marhamat, agarda bugungi majlisimizda ko'rib chiqilgan 5 ta masala bo'yicha demak matbuot anjumani ishtirokchilarida savollar bo'lsa, fikr mulohazalar bo'lsa, biz bunga tayyormiz. Jaloliddin, katta rahmat e'tiboringiz uchun.